kişiga kim ustoz bo'la oladi? Turmush o'rtog'imi, onasimi yoki yon atrofidagilarmi? Yaxshi savol berdiz. Xo'p, qarang. O'zi onalarimiz ustozga aylanishi uchun o'zlari ustoz ko'rishlar kerak. Masalan, o'sha butun dunyoga tanilgan kitob, o'sha Harry Potterni yozgan avtori Jon Rowling, o'sha Rowling xonimni avtobiografik kinosi ishlanganda, o'shani ko'rsangiz, shunda aytilgan onasi bularni o'sha kechqurun o'sha uxlatishga kravatga yotqizgan payti albatta kitob o'qib bergandi. Mana shuni mevasi bitta yozuvchi ayol yetishib chiqdi va buning hosili sifatida bugun Angliyadagi eng boy ayol o'sha Rowling xonimdi. Misol o'sha onasining hissasi mana. Mana shunaqa onalarga aylanishimiz kerak deb, ya'ni bolaga bolalarimiz uchun biz birinchi ustoz bo'lib berishimiz kerak. Keyin hozirgi kunda o'zlariga o'sha o'zlari tanlagan soha bo'yicha ustoz tanlash kerak bular. Masalan, o'sha tikuvchimi, shogirdlikka borishsin, eng zo'r tikuvchining oldiga, parda tikuvchi bo'lmoqchimi, parda tikuvchilarning oldiga, buxgalter bo'lmoqchimi, buxgalterlarning oldiga. Xullas, o'zlari tanlab, odami o'ziga bir har tomonlamaga to'g'ri keladigan, tushadigan bir ustoz topib olish kerak. Chunki inson faktori ham bor bu yerda. Shu o'ziga tushadiganini topib, men sizni ustoz demoqchiman, shogird tushsam maylimi deb o'shalarning shogirdlik programmalari bo'lsa, o'shalarga yozilib, bular o'sha yo'ldan ketish kerak. Albatta, ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar deydi-yu. O'sha ustoz ko'rmasdan boshlashsa, kichkina-kichkina muvaffaqiyatsizliklar ham buni o'sha yo'ldan to'xtatib qo'yishga, o'sha sohadan chiqib ketishga sabab bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun albatta kimidir ustoz qilib, ustoz deb tanlab, o'shani etagidan mahkam tutib, bular rivojlanish kerak. Masalan, yaqinda bitta o'quvchim keldi, arab tilidan nima mutaxassis ekanlar. O'quvchilarni arab tiliga o'rgatar ekanlar-da, aytibdilar. Turmush o'rtog'imga dars o'tdim arab tilidan dedilar. Bir para, bir soat ishlagandan keyin uyda to'rda turmush o'rtog'im o'tiribdi. Yonlarida men o'tirib dars o'tdim. Dars tugagandan keyin joylardan turib, meni to'rga o'ting deyaptilar dedi. Meni joyimga o'zlari o'tirmoqchilar. Nimaga bunday qilyapsiz desam, siz bugundan boshlab meni ustozimsiz. Men sizdan tepada o'tira olmayman deb aytdilar. Qarang, qanaqa bir nima dedi, go'zal bir lutfga sazovor bo'ldilar. Mana shu bir ustozlik qilganini orqasidan de. O'shaning uchun mana o'zimda ham ustozlik bo'yicha ustoz bo'ling, shogirdlikka oling degani uchun shogirdlik programmasini ochganmiz. Tanlov asosida olyapman. 5ta yo'nalish bo'yicha: biznesni noldan boshlayotganlar, biznesini boshlaganlar, lekin qiynalib turganlar, shaxsiy rivojlanmoqchi bo'lganlar, yangi kasbga yo'nalmoqchi bo'lganlar va oxirgisi biznes konsultant, biznes trener bo'lmoqchi bo'lganlar. Mana shu 5ta yo'nalishda shogird olyapmiz.